Assalomu alaykum. Asim va uning 5 farzandning onasi bo'lgan onasi Osiyo. Bu hikoya 18 yoshli Asim Karachidagi togasining uyiga kelganida boshlanadi. Bir kuni uning yomon ko'zi onasiga tushadi. Uning onasi ham yomon niyatli ayol edi. Uning ham yomon fikrlari bor. Ikkalasi bir marta bir-biriga qarashadi. Lekin bir necha kundan keyin bu yana sodir bo'ladi va ular o'rtasida yomon munosabatlar boshlanadi. Bir kuni tunning qoq-choqisida Asim yotogidan turib onasini opadi. U kiyning oldiga boradi va Osiyo Soniyaki bilan yolg'iz uxlashim kerakligini aytadi. Men o'rkaman. O'sha kecha Asimning togasi ham uyda yo'q va ular o'sha kecha birga uxlashadi. Ertalab uy bekasi bu haqda Osiyo shahriga ham aytadi, lekin u qutqarishga loyiq emasligini aytib, bunga e'tibor bermaydi. Bir necha kundan keyin Asim yana Karachiga boradi va uning Osiyoki bilan munosabatlari davom etadi. Taxminan 5 oydan so'ng Asim yana Kiga qaytib keladi va oxirgi marta kinisi bilan to'ldirgandan so'ng onasi bilan noto'g'ri ishlarni qila boshlaydi. Ishchi amakisi uyda tez-tez bo'lmaganida Asim onasi bilan uxlardi. Uning hiyla-nayranglari chegarasiga yetgan bo'lsa kerak, amakisi u yerda bo'lishiga qaramay, u tunni onasi bilan o'tkazadi. Shu sababli uyda biroz shov-shuv bo'ladi va u yarashgandan keyin qaytib ketadi. Keyin 3 oydan keyin u kelganida u to'liq reja bilan keladi va bu safar u amakisining uyida qolmaydi, balki eski do'stlardan biri bilan qoladi. Uning do'sti bu hududdagi noqonuniy ish bilan bog'liq edi. Uning yordami bilan u onasi bilan qochib ketadi. Osiyo bir bola u shuningdek 1 yoshli qizini oladi, qolgan 4 qizi eri bilan qoladi. Asim onasi bilan qochib ketadi va uni Karachiga olib boradi va Osini uyiga olib keladi. Asimning otasi ularni uydan namoyish sifatida haydab chiqaradi. Asimning otasi shunday odam ediki, ba'zi odamlar farzandlarini ogil bolalardek tutishga majbur qilishardi va hatto xatolari haqida ham hech narsa demasdilar. Asim va Asiya birga qolishni boshladilar. Asiyaning eri Asiyani masxara qilaverdi, odamlarni masxara qilaverdi. Osi qaytib keldi deb ayting. Barcha qizlar kichkina, lekin kelmaganlar, sotilganlar qiyin. Kunlar o'tib borardi. 2 oydan keyin Asimni Asiyani o'g'irladi. Asiya bilan faqat bitta yo'l qoldi. O'sha qirol o'zinikini oldi va o'sha qirolni qaytarib oldi va ikkalasi ham u bilan qolishni boshladilar. Bunday kulgili videolar uchun kanalga obuna bo'ling. Bassalom.